Hurmatli teletomoshabinlar, dasturlarimiz davom etadi. Qish kunlari aholining energiya resurslariga bo'lgan talabi yanada ortadi albatta. Bugun markazlardan tortib, olis hududlarda ham tabiiy va suyultirilgan gaz hamda elektr energiyasi bilan uzluksiz ta'minlash choralari ko'rilgan. Birgina Jizzax shahar elektr ta'minoti korxonasi tomonidan 42590 ta aholi va 5048 ta yuridik iste'molchiga elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Bugun mahalladagi o'zgarishlar, infratuzilmaning yaxshilanishi aholining turmush farovonligini yanada oshirmoqda. Asfalt yo'llari, yangi elektr tarmoqlari, qolaversa tabiiy gaz tarmoqlarining yangidan barpo etilishi, tortilishi esa aholining kayfiyatini yanada oshirmoqda. Aytishimiz kerakki, bugun qish mavsumida sovuq kunlarda aholining issiqlik energiyalarga bo'lgan talabi ortmoqda. Xo'sh, bugungi kunda tabiiy gaz ta'minotidagi muammolar qanchalik bartaraf etilyapti? Aholini qanchalik darajada biz issiqlik manbalari bilan ta'minlay olyapmiz? Elektr energiyasidagi muammolar ham o'z vaqtida bartaraf etilyaptimi? Bugun aholi bundan qanchalik rozi? Buni esa Jizzax shahri misolida ko'rib chiqamiz. Dastlab raqamlarga e'tibor qaratsak, Jizzax viloyatida 167 ming nafardan ortiq aholi, 2770 nafar ulgurji tabiiy gaz iste'molchilari mavjud bo'lib, ushbu iste'molchilarga bir maromda tabiiy gazni yetkazib berish uchun 5926 km gaz quvurlari hamda 4594 ta gaz tasminish punktlari xizmat qiladi. Viloyatda 121 ming nafardan ortiq suyultirilgan gaz ta'minoti iste'molchilari mavjud bo'lib, ushbu iste'molchilar 128784 ta maishiy gaz balonlari bilan ta'minlangan. Shu kunlarda hududlarda aholining tabiiy gazga bo'lgan ehtiyoji kelib chiqib, qo'shimcha gaz tarmoqlari tortilmoqda. Natijada tabiiy gaz ta'minoti bir me'yorga keltirilyapti. Xususan Jizzax shahrining Amir Temur mahallasida ham. Jizzax shahrining Amir Temur mahallasida bugungi kundagi qilinadigan ishlarda agar qaraydigan bo'lsak, kommunal ishlardagi hamma masalalar bo'yicha mana shu prezidentimizda qabul qilinadigan qarorlari, farmonlarini ijrosini ta'minlab berishda qator mana shu tashkilotlar, gaz deymizmi, svet deymizmi, shahrimizdagi o'sha ijro organlari tomonidan ishlar amalga oshirilyapti. Uzoq joylarda, uzoq o'sha shahrimizdan chet qismlargacha gazlar yetib kelyapti. Bugungi kundagi mana shu mahallamizdagi og'ir joylarga gazlar mana ko'rib turibsiz, o'zingiz mana shunday gazli turbalari, eski turbalar yangi turbalarga almashayapti, almashtirilyapti. 76 turbalar kelinyapti, 159 turbalar kelinyapti. Bitta mana shu buyildi o'ziga 1000 ta xonadonga gazi yaxshilandi. Eng oxirgi to'chkamiz bo'lgan mana shu Amir Temur mahallasini g'allaral bilan chegaradosh o'sha ko'chalarimizga mana bugun turbalar tortish ishlari gaz o'sha tashkiloti tomonidan davom etmoqda. Elektr tarmoqlari tomonidan qilinadigan ishlarda ham agar yil yakunlari bo'yicha agar mana shu 2023 yilda agar hisob kitobini qiladigan bo'lsa 400 dan ortiq o'sha stolbalar yangi o'sha ekildi, undan tashqari sprotlar qo'yilyapti. Qator ishlar shu amalga oshirayotganda xalqimiz mamnun. Mahallada 1000 ta xonadonning tabiiy gaz bosimi yaxshilanishi uchun 159 diametr bo'lgan gaz quvurlari tortildi. Bundan mahallada istiqomat qiluvchi Baxtiyor aka Farmonov kabi hamyurtlarimiz mamnunligini bildirmoqda. Jizzax shahriga qarashli Amir Temur mahallamizda farovonlik nimalar rivojlanyapti, xalqimizni yashash tarzi yaxshilanyapti. Shunga qo'shimcha holda mana gazimiz ham yaxshi, kecha sovuq kunlarda, bulturgi sovuq kunlarda ham yaxshi bo'ldi gazimiz. Svitimiz ham o'chmaydi, Xudoga shukur. Bu prezidentimizning qilgan tashabbus bo'lgan mehnatlari natijasi deb o'ylaymiz. Gaz turbalar kattasiga almashtirilyapti, oxirgi to'chkalarga olib borish deb harakat qilishyapti. Mana aholimizning kayfiyati a'lo darajada, uyimiz issiq, gazimiz bor, svetimiz bor, bayram shukuhu bayram kayfiyati yaxshi. Biz iste'molchilar davlat tomonidan berilayotgan svetga, gazga ehtiyotkorlik bo'lib, hisob kitobini qilib yoqishimiz kerak. Bu o'zidan o'zi kelayotgan narsa emas. Pul to'lasak ham baribir boshqa joylarga, boshqa rayonlarga yetib borishini ta'minlanadi. Tejamkorona ishlasak hammasi a'lo bo'ladi. Ha, tejamkorlik davr talabi. Tabiiy resurslardan oqilona foydalanishda, uni tejab terib ishlatishda barchamiz birdek mas'ulmiz. Jizzax viloyati bo'yicha 15,5 km gaz quvurlarini rekonstruksiya qilish, 25 dona gaz tasminlash punktlarini mukammal ta'mirlash, 4759 ta gaz tasminlash punktlarini taftish qilish, 42 km gaz quvurlarini bo'yash ishlari amalga oshirildi. Shuningdek, gaz ta'minotining 3 bosqichdan 2 bosqichga o'tkazish ishlari davom etmoqda. Bu ko'chada 1969-yil yer osti diametri 89lik gaz quvuri o'tkazilgan bo'lib, hozirgi kunga kelib bu gaz quvurlari
Manavi iskirganligi sababli yangitdan gaz quvurlar qurishlar amalga oshirilmoqda. Hozir Alisher Navoiy Sohibqiron ko'chasida yer usti diametri 57 mm gaz quvuri 350 metr paganometr gaz quvuri qurishlari amalga oshirildi. Hozirda aholini xonadondagi o'rnatilgan aqlli gaz hisoblagich uskunalarini ikki bosqichli tizimga o'tkazilib, aholini tabiiy gaz bilan 1 yerda ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda Alisher Navoiy Sohibqiron ko'chasida 30 xonadonga yangi gaz tarmoqlari qurildi. Jizzax shahrimiz bo'yicha Xayrovat mahallasi, Hamidolijon mahallasi, Bunyodkor mahallasi, Do'stlik mahallalarida ushbu tizim amalga oshirilib, yangi gaz tarmoqlari qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Ikki bosqichli tizimga o'tish orqali yer ostida uzoq yillar xizmat qilgan gaz quvurlari yer ustiga olinib, tabiiy gaz yetkazishda samaradorlikka erishilmoqda. Bu iste'molchilarga ham qulaylik tug'diryapti. Oldingi yillarda gaz pastroq edi. Hozir mana endi yangitdan turib o'tkazishgan uchun hozir gaz yaxshi yonibdi. Yertaydan o'tgan qovurlar ular o'zi eski bo'lib ketgan. 50-60 yil bo'lgan bo'lish kerak. Hozir mana gaz xodimlari kelib bizlarga yangitdan yer ustidan truba o'tkazib, mana hozir gazni shochiklarni tashqariga olib chiqib, chiroyli qilib ular berishibdi. Gazimiz yaxshi, ortiqcha sarf qilmaymiz. Gaz kerak bo'lsa yo'qaymiz, emasa pasaytirib, tejamkorlik bilan ishlatamiz. Keyingi vaqtlarda Jizzaxda elektr energiyasi ta'minotida ham ijobiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Tahlillarga qaraganda, Jizzax shahridagi jami 8 zona podstansiyalardan chiquvchi 38 ta alohida tarmoqlar orqali iste'molchilarga energiya resurslarini yetkazib berishda xizmat ko'rsatuvchi Jizzax shahar elektr ta'minoti balansida bo'lgan jami 493 dona transformator punktlari, uzunligi 717 kilometrni tashkil etgan havo tarmoqlari mavjud. Jizzax shahar elektr ta'minoti korxonasida 135 nafar xodim mavjud bo'lib, bugungi kunda korxona tomonidan 42590 ta aholi va 5048 ta yuridik iste'molchilarga elektr energiyasi yetkazib berilmoqda. Birgina Jizzax shahridagi Amir Temur mahallasida yangi aholi yashash manzillarini elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida oxirgi 3 yilda 450 dona ustun 2,5 km masofaga havo tarmoqlari tortildi. Natijada 130 dan ortiq aholi xonadoni elektr energiya ta'minoti bilan ta'minlandi. Jizzax shahri elektr ta'minoti balansida hozirgi kunda 493 dona transformator punktlari bo'lib, ular 717 km elektr tarmoqlari orqali Jizzax shahridagi barcha iste'molchilarga elektr energiyasini yetkazib beradi. Ayni paytda shahar bo'yicha jami 42290 ta aholi iste'molchilari hamda 5029 ta yuridik iste'molchilar mavjud bo'lib, ularga elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish maqsadida elektr ta'minot xodimlari tomonidan ishlar davom etmoqda. 2023 yil davomida 43 dona transformator to'liq mukammal ta'mirlandi. Undan tashqari 76.3 km havo tarmoqlari mukammal ta'mirlandi. Bu mahallada oxirgi yillardagi aholi soni ko'payish hisobiga o'sha uylarni joylashuvi kengayib ketgan hudud bo'yicha va bu yerdagi aholini elektr energiyasini ta'minlash maqsadida oxirgi 3-4 yil mobaynida uzluksiz o'sha elektr qurilmalarini qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Jami 150 dona temir beton tayanchlari o'rnatilgan va bu tayanchlar orqali 10 kilometrga yaqin havo tarmoqlari, sip kabellar tortilgan. Va 2023 yilda o'zida 3 ta yangi transformator olib kelib qo'yildi. 2 ta 250 kva quvvatli va 1 ta 160 kva quvvatli transformator olib kelingan va jami mana shu oxirgi 3-4 yil mobaynida bu joyga o'ziga 450 tadan ortiq temir beton tayanchlari, 25 kilometrdan ortiq o'sha kabel tarmoqlari tortilgan va 7 ta transformator punktlari yangi o'rnatilgan. Bir so'z bilan aytganda, 2023 yilda aholining energiya resurslariga bo'lgan ehtiyojini to'laqonli qondirishda ham yaxshi natijalarga erishildi. Bu o'z navbatida aholining bugunidan rozi bo'lib, turmush farovonlik darajasini ortishiga xizmat qilmoqda.